Iloyim umringiz ziyoda bo'lsin. Amin. Boshqalar muxlislar chizib qo'ygan, asrab qo'ygan, muhrlab qo'ygan mana shu tarixiga, o'zbek xalqiga muhrlab qo'ygan mana shu tasvirlaringizni ko'rib siz duo qilasiz. Rahmat. Umringiz ziyoda bo'lsin. Rahmat. Omon bo'ling. Ustoz duo qiling. Endi bu oddiygina bir degan ma'no bor. Yo'q. Umring uzoq bo'lsin. Allohni o'zing bilmagan holda bo'lgan ish o'zingni lentalarni qaydan topgan shuncha lentani deydi-da birov. Milliard bo'lsa kerak bunda. Arxivda bu. Xudoga xush kelgan tomon. Alloh bolalarni bizni mana shu o'zbek xalqi vafodorlari xalqqa yurakdan xizmat qilgan ulug'lar, ulug' insonlar. Alloh iloyim. Amin. Mana zurriyoti ham qo'shgani bilan o'sha qarib baxtli saodatli bo'lib, ko'pgina ko'rmicha ota onasi bo'lsin, iloyim bo'lsin. O'ng tomondan. Siz duo qilyapsiz, qistiryapsiz. Bola bola ta'lim oldi. San'at gadoyi bo'ladi. Zo'r ekan. Sanatkor teshlarga. Azina, Toshkentda borsa shuni birga yashaymiz. Aka bilan uyi bor. Mehmonlarga deb uyni sovurgan. Bor deb biz borsak, 3 oy ham yashayveradi. Biz ketdik, boshqasi keladi. Hisoblarni qo'yib qo'ymadi. Onam filmi san'atni hurmat. Baliq ushlab kelib pishirib beradi. Baliq o'zi ham Hozirgi bo'ldi. Nima qiladi?